Hammaga salom yigitlar, sizlar bilan Pullmaker. Demak, Hamster Combat o'yinining listingi ma'lum bo'ldi. Hamster tokeni chiqadi va nihoyat sentyabr oxirida 26-sentyabrga belgilangan. Buni botda ko'rishimiz mumkin, airdrop bandada. Bu yerda bizga 26-sentyabrni ko'rsatib qo'yibdi. Demak, listingdan oldin bilishingiz kerak bo'lgan ba'zi narsalar bor. O'z fikrlarimni ulashaman, albatta videoni oxirigacha ko'ringlar. Demak, bu yerda nimani bilishingiz kerak? Shuni bilishingiz kerakki, bu yerda ko'p odamni, ko'pchiliklarni chopishadi. Ya'ni ko'pchilik drop olmaydi yoki juda ham kam miqdorda oladi, chunki bu juda ham katta auditoriya. Hamster auditoriyasi, ularni hammasiga teng miqdorda normal pul tarqatish buni iloji yo'q. Iloji bor, lekin juda ham katta summa kerak bo'ladi. Shuning uchun bu yerda menimcha ko'pchilikni chopishadi, bu aniq bo'ladi degan emas, meni fikrim. Masalan, qandaydir kriteriya qo'yishadi. Masalan, ularda hamma auditoriyani statistikasi bor. Kimdir, masalan, aksariyat odamlar mana shu ishni kam qilgan bo'lsa, o'sha narsani kriteriya qilib qo'yadi. Shuning uchun maslahatim faqatgina prebil chas, ya'ni tepada ko'rsatilgan prebil chasga bog'lanib qolmanglar. Faqatgina shuni deb beradi deb o'ylamanglar. Bu narsa keyinchalik o'zgaradi. Ular xohlagan uslubga qo'yishadi. Shuning uchun hamma narsani standart qilish kerak. Hamma narsani standart olib borish kerak. Prebil chasni ham, pulni ham. Menda hozir pulim ancha tugab qoldi, chunki yaqinda bitta kartani, o'sha KYC kartasini 25-uringacha ko'targanman. Ko'rishlar mumkin bu yerda. KYC mana shu kartani mana 25-uringacha ko'targanman. Buning uchun 1 milliard token ketadi, point. Ungacha esa 1 milliard pointni men ushlab turgan edim. Endi 26-sentyabrgacha yana 1 milliard point yig'aman. Hisobinglarda point ham bo'lsin, pointga qaramaydi deb o'ylamanglar. Unga ham qarash mumkin. Shuning uchun 1 milliard желательно, ya'ni 1 milliarddan kam bo'lmasin pointlaringiz. Hamma narsani standart qilishimiz kerak. Undan keyin tepada bilsanglar, o'sha kriteriyalari bor bu yerda. O'sha mana shu joyda ko'rishingiz mumkin, достижение bo'limida. Bu yerda ko'plab, demak, bandlar bor. 25-uringacha bitta kartani albatta kuchaytirib qo'yinglar. Mana shu narsa ko'pchilikda juda ham kam va mana shu narsa airdrop uchun kriteriya bo'lishi mumkin. Undan keyin odam chaqirish, bu ham airdrop uchun kriteriya bo'lishi mumkin. Qaranglar, menda 100 ta odam bor. Agarda sizda 25-50 ta bo'lsa, iloji bo'lsa o'sha 50 taga, eng kamida 50 taga yetkazib qo'yinglar druzyalaringizga. Skilllar menda 25 ta bor. Demak, ko'rishingiz mumkin, videolarni pachti ko'rmaganman, kam video ko'rganman. Hozir endi videolarni aktivni ko'ryapman. Videoni ko'rib chiqish shart emas, shunchaki klik qilish kerak xolos. Kamida yigitlar Telegram kanaliga 60 kun podpisatsiya bo'lgan bo'lishingiz kerak menimcha. Mana shu narsalar kerak bo'ladi. Bu yerda hozir menda standart deb hisoblayman bu yerda. Ya'ni super emas, super zo'r emas, lekin standart, demak, akkaunt bu yerda. Demak, undan tashqari bu skilllar juda ham katta rol o'ynaydimi bilmayman. Ko'ramiz. Shunga qaramasdan men sotib olganman. 26-sentyabrgacha yana ulgursam qolgan 3 ta skinni sotib olaman, lekin ulgurmasam kerak, chunki men 1 milliard point saqlab turishim kerak har doim o'zimni shotimda. Undan keyin kalitlar juda ham muhim deb o'ylayman, chunki kalitlar bekorga emas. Bu kalitlar albatta nimandir ochadi, balki ikkinchi sezon uchun ochilishi mumkin. Ikkinchi sezon airdrop ham bo'ladi deyishyapti bu yerda, lekin ikkinchi sezonda bir narsa olaman deb o'ylamanglar. Bu ko'pincha aldamchi harakat bo'ladi. Shuning uchun nima olishni xohlasanglar, birinchi sezonda olishimiz kerak bo'ladi. Demak, men mana shu o'yinni o'ynab kalitlarni yiqqanman. 30 ta bor, bu kam. Qolgan o'yinlarni, masalan, mana shu playground bandidagi o'yinlarni umuman o'ynamaganman. Ko'rishingiz mumkin, hech qaysi biridan kalit olmaganman, chunki menga qizig'i yo'q va vaqtim yo'q bunga. Zadaniya bo'limida mana shu videoroliklarni ko'rishingiz mumkin. Keyin mana shu kanallarni hammasiga podpisatsiya qilgan bo'lishingiz kerak. Demak, demoqchi bo'lganim, bu yerda airdrop uchun qandaydir kriteriya o'ylab topishadi. 4-5 ta, masalan, nimadir qandaydir bo'lishi kerak sizda. Lekin buni kimda, masalan, qanchalik kam odam
qilgan qandaydir aktivnost, ya'ni faollikni bular kriteriya qilib qo'yishadi. Juda ham kam odamlar uchun berish uchun. Tushuntira oldim deb o'ylayman, ya'ni meni fikrimcha aerodropni hammaga bermaydi, bersa ham ko'pchilikka juda ham kam beradi. Demak, o'sha ularni qo'ygan kriteriyasiga to'g'ri kelgan odamlarga normalni pul berishi kerak, adashmasam. Ko'ramiz. Lekin menimcha bu yerda juda ham katta summa qilishni iloji bo'lmaydi. Masalan, Dogus yaxshi chiqdi bilsanglar. Dogus menimcha ajoyib chiqdi. To'g'ri, ko'pchilikka kam berdi, lekin ular pul tarqatishda realni Pixel Tab'ga o'xshab, o'sha o'zining auditoriyasini kinot qilishmadi. Dogus haqiqatda pul berdi. Cats'ni bilmayman, Cats'ga qiziqmadim, kirmadim. Kirib start bosganman, lekin umuman prodvigat qilmadim sizlarga. Demak, undan tashqari hozir ekraningizda chiqqan videoni albatta o'tib ko'ringlar. Bu yangi Farmilka va faqatgina Farmilka emas, kanalimizda уже 2 ta video bor mana shu loyiha bilan bog'liq, albatta o'tib ko'ringlar va mana shu Farmilkani ham rivojlantiringlar. Chunki bu yerda pul kelishi kerak. Biz kutyapmiz. Shu yil oxiriga listing bo'ladi. Так что vaqtingiz bor, hali yaqinda boshlandi. Kech qoldim deb o'ylamanglar, albatta ko'ringlar. 2 ta video bor, 2 ta ikkalasini ham ko'ringlar va tushunib olasizlar nima, qayerda, qanday. Demak, listing bo'yicha mana shunaqangi gaplar, hali listing surilishi ham mumkin, buni aniq bilmaymiz va nima degan bo'lardim, hamma natijalaringizni standart qilib olib yuring. Ya'ni pointlaringiz 0 bo'lib qolmasin, prebil chasti kuchaytiraman deb. Pointingiz o'sha 1 milliarddan kam bo'lmasin, maslahatim. 1 milliardni ushlab turing. 1 milliardni ustidagi pointlarni sarflashingiz mumkin. Demak, bu yerda boshqa aytiladigan gap yo'q. O'sha agarda siz juda ham aktivni bo'lgan bo'lsangiz, sizning akkauntingiz menikidan yaxshi bo'lishi kerak, chunki siz agarda o'yinlar o'ynagan bo'lsangiz, hamma o'sha faolliklarni bajargan bo'lsangiz, menda juda ham kam faolliklar qilingan. Shunga qarab ko'ramiz, aerodrop beriladimi yoki yo'q, lekin bular o'sha darhol aerodropni e'lon qilishgani bu nimadan keyin bo'ldi? Dogusdan keyin bo'ldi. Dogus 1.5 oy, 2 oy ichida chiqib, listing ham bo'lib, uje savdoda mavjud. Bular esa o'sha iloji boricha pul ishlashga harakat qilib, mana ko'rib turganlaringizdek, mana shu o'yinlarni hammasi bularga pul to'laydi reklama uchun, adashmasam. Iloji boricha pul qilishga harakat qildi, lekin bular ham Dogusni chiqishidan keyin chidab turisha olmadi va darhol listing vaqtini e'lon qilishdi. 26 sentyabr kuni TGE bo'ladi. TGE degani TGE bo'lib yoziladi. Bu Token Generates Event deb nomlanadi, ya'ni tokenlar blokcheynda mavjud bo'ladi, o'sha paytda paydo qilinadi, generatsiya qilinadi. Keyin esa o'sha kerakli adreslarga jo'natiladi. Bu yerda yakobi, ya'ni go'yoki bu yerda o'sha kriteriyalar ko'rsatilgan, lekin bu aldamchi harakat ham bo'lishi mumkin. Ko'rishingiz mumkin, case bor, ya'ni kalitlar bor. Telegramlarga subscription, ya'ni obuna bo'lish, keyin aktivni bo'lish, friends, mana bitta kriteriya bo'lib ko'rsatilgan, earn tasks, ya'ni zadaniya bajarish. Mana shu narsalar ko'rsatilgan, lekin bu narsalar o'zgarishi mumkin. Bu yerda esa OKX birjasi birinchi bo'lib paydo bo'ldi. Kashalyokka chiqarishni maslahat bermayman, kashalyokka ulamanglar, chunki ton blokcheyni hozirda qotib yotibdi. Menim bitta-ikkita transaksiyalarim bor, haligacha obrabotkada turibdi, poddershkaga yozganman, haligacha javob yo'q. Demak, bu yerda albatta kashalyokni ulab qo'yinglar, lekin tokenlarni chiqarayotganda kashalyokka chiqarmanglar, zinhor va zinhor. Faqatgina o'sha birjalarga chiqaringlar darhol sotish uchun. Demak, bu yerda keyinchalik boshqa birjalar ham paydo bo'ladi. Binance, o'sha hamma tier 1 birjalarni hammasi bu yerga keladi. Shoshilish kerak emas. Shunchaki siz bizning Telegram kanalimizni kuzatib boring, ssilkasi pastda, o'sha yerda kerakli ma'lumotlar vaqtida sizga uzatiladi. Hamma narsadan vaqtida xabaringiz bo'ladi. Shunchaki uydamlaringizni yoqib qo'yishingiz kerak, xolos. Shunaqa gaplar yigitlar, bu yerdan juda ham qandaydir bir narsa kutmayapman, ya'ni pul kelishini. Shunday deyishim mumkin.
$50 kelsa men xursand bo'laman. Men uchun bu yaxshi natija bo'ladi. $50 keladigan bo'lsa, a tak ko'proqni kutamiz. Ko'ramiz. Hammasini vaqt ko'rsatadi. Keyingi updatelar, ya'ni yangilanishlarni hal aytganimda Telegram kanalda uzatib boraman. Savollar bo'lsa, albatta kommentariyaga qoldiringlar va kim bizni YouTube kanalimizga hali obuna bo'lmagan bo'lsa, hoziroq obuna bo'lib qo'yamiz. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha sog'omon bo'lasizlar, hammaga katta foyda, katta prebil.